Анан undan Тинке келип турупту. To'g'risi chiqdi. Shunday xizmatlaringiz bo'lsa, aytasizlar. Hop, telefon nomerlarimiz ekranda ko'rsatib o'tadi. Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar, instagramchilar. Hop, biza hozir Xiva yo'lindamiz. Hop, shu yerda вытяжка ochish kerak ekan. Shunga keldik. Hozir ish jarayonini ko'rsatamiz подвал da. Mana birinchi dushni to'shatirlar уже. Shundan вытяжка ochiladi. Ko'rsatib boramiz ishlarimizni. Подписка лайк bosib turing, bolalar. 4 dona dush tushmasga yerda. Bir ulu do'shak edik, diametri to'g'ri kelmay turibdi. Shuning uchun kichkinaytirib, qo'shayotib to'shib beramiz. Mana bolalarga kola aytib keldik. Bolalar, to'xtatinglar ishlaringizni. Kola ichamiz. To'xtat, kola keldi. Bir 5 minut turib turinglar endi. Kola ichib olali. Mayli. Ha, yaxshi, yaxshi. Oh, yine. Uchinchisini ham taxladilar, xudo xohlasa. Oh, yana bir отверстия miz qoldi. Shuni ichkachilar yana ishlanib turibdilar, tunkachilar. Tunka bemalol o'tib ketadi. Xudo xohlasa. Yine подписчик lar, hurmatli. Yine davom etdik ishimizni. Oh, ichka joyi. Ana undan tunka kelib turibdi. To'g'risidan chiqdi. Shunday xizmatlaringiz bo'lsa, aytasizlar. Hop, telefon nomerlarimiz ekranda ko'rsatib o'tadi. Sog' bo'linglar.